Assalomu alaykum, hurmatli YouTube'dagi obunachilarimiz. Ko'rishingiz mumkin, tayyor, yarim tayyor заготовка larimiz. Bizni manzilimiz so'raganlar uchun Farg'ona viloyati, Qo'qon shaharida manzilimiz, Xolmatjon kabob chorrahasida. Aloqa nomerlarimizni qoldirib ketaman. Juda ko'pchilik mana shu yarim tayyor sokol mahsulotlarimizni обзор ini, narxini, 1 metri qancha bo'lishini so'rashyapti ekan. Juda ko'pchilik so'rabdi. Akalar, bu haqida profilimizda hamma ma'lumotlar bor yokida YouTubeda ko'rmagan yoki topolmaganlar uchun Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizga ham hozir рисунка larni chiqarib, montajda qo'yib ketamiz, ko'rishinglar mumkin. Hamma mahsulotdan bor: Angola Black, Ko'ksaroy qaymoq rang, Ko'ksaroy Xitoy zavod A-blok, Teri мрамор O'zbekistonniki, Ko'ksaroy so'yliq, endi Angola Black заготовка lar. Bu mahsulotlarimiz butun holatda keladi. Biz bularga shu yerda, Qo'qonni o'zida, seximizda kesib, charxlab, фаска larni ochib, yarim tayyor holatga keltirib beramiz. Faqat bir narsaga tushunib olinglar: bu mahsulotlar mana bunday yig'ilgan bo'lmaydi, sochma ravishda bo'ladi. Qanday desalaring, bunday detal detal bo'ladi, chunki bu yig'ilgandan keyin uzoq masofaga bormaydi, ya'ni sochilib ketadi. Shuni hisobiga ham bular detal bo'ladi. Kimga shunday mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hop, aloqa nomerim shaxsan o'zimniki, bemalol qo'ng'iroq qilaveringlar. Soat 9dan kechki payt 18:00gacha, xudo xohlasa, aloqa nomerlarim ishlaydi. Bo'lmasa, Telegramdan yozib qo'yinglar.